farzandi bor, ammo ular zarra mablag'ga zor. Kimdirni davlati, qudrati zo'r, unga topilmas bir merosxo'r. Achchiq hayot.